Flagmanlarni dodasini terib qo'yganmiz. Kuchli, kuchli protsessor bilan jihozlangan, kuchli kamera bilan 15 Ultramiz bor. Qarang, dizaynini ko'rishingiz mumkin. Qanaqa состояние da, наличие da bor, глобальный versiya, полный komplekt, mana ko'rishingiz mumkin. Xiaomi полный komplekt. Xo'p, mana 14 Ultradan bor, глобальный versiya, состояния sini qarang. Ideal, yangi bilan barobar. Xiaomi Honor Magic 8 Pro глобальный versiya, 16 ga 1 terabayt, bozorlardan topolmaysiz bunaqa 1 terabaytlik память ligidan. Xo'p, Red Magic'dan bor, 24 ga 1 terabayt bor. Bu уже bron bo'ldi. Olib kelishimiz bilan bron bo'ldi. 24 ga 1 terabayt. Bozorlardan topolmaysiz buni. Juda ham kam, defitsit. Limit kam chiqqan telefon. Xo'p, наличие da shu bizada hozir 15 Ultra, Honor Magic 8 Pro bor, 3D Face ID'si bor, juda ham biladi, bilgan biladi buni. Qorong'ida ham bemalol Face ID'si tez ochib разблокировка qiladi. Xo'p, 14 Ultra глобальный versiya.